Assalomu alaykum, hurmatli musofirlar, yurtdoshlar va ba'zi bir hurmatsiz deputatlar. Eshitinglar, mana Alisher Qodirov juda ham katta qovun tushirib yubordi sarlavhasi ostidagi nima mavzu bugun internetda, ijtimoiy tarmoqlarda juda ham mashhur bo'lib ketdi. Endi men sizlarga aytsam, bu Alisher Alish deyman, Alish Bratishka deyman, nima uchun? Endi buni fikrlayotgan fikrini, gaplarini eshitsalaring xuddi bir aqli zaif yo bir garanglarga o'xshaydi-da. Nima deydi? Bratishka demasa iloji yo'q. Yosh bo'lmasa shunaqa o'ylaydi-da. Nimamish migrantlar soliq to'lasin. Migrant nima uchun berga ishlayapti birinchidan? Majburligidan sen ish top bermading, mana shu sen hukumatmisan? Shuning uchun majburligidan mana berdi yuribdi. O'zi o'z puliga bilet olib kelib 20 ming rublga patent qilib 5,5 ming rubldan har oy to'lab nalogini to'layapti mana berga soliqdi. Undan tashqari yana registratsiyasiga to'la, kvartirasiga to'la. Ha shu sharoitni qilsang o'zimizda mana shu soliq to'lardik, haqiqatan ham soliq davlatda ishlaydigan bir muhim bir struktura hisoblanadi. Qilardik. Bundan oldin 55 ta musofirlarimizdan Qozog'istonda avtobusda tiriklayin kuyib ketganiga yana bir qovun tushirib bir ahmoqona gapni gapiruvdi. Nima deydi? 50 dollar ekonom qilaman deb o'lib ketdi degandi. Yana bir gapi qovun tushirgan gapi qovunchi ekan-da o'zi. O'qituvchilarimiz juda ham ko'p, pedagoglarimiz juda ham ko'p oylik olyapti deydi. Hozir bu berayotgan oyliklaring O'zbekistonda nima bo'ladi? Bir oyiga 2 marta naqd ko'taryapsan. Yana bitta qovun tushiradigan otlardan gaplardan biri bizda avtomobillar qimmat emas. Bizni xalq kam pul topadi dedi. U nas avtomobili nedorogiye, prosto nash narod очень мало зарабатывает деди. Енді мен нима дей, енді бу братишканы алышты. Йо сал ақлы яхшы емесми? Йо оқымаганмы? Оқыған болсам яхшы оқымаганда, менімше бормаган, соққаны төле оқығанда. Кейін номыға барып келіп, мен ішке кіріпті. Енді микрофонды берді, қолымға беріп қойыпты деп гапыра берсам, оғзыңға келген нәрсені. Асал арқа олдыңды ойлаген. Mana bu yerga borib, mana Moskvada yuribmiz o'zi. Ishonasanmi, yo'qmi? Biz ham sog'inamiz farzandlarimizni, qizlarimizni, o'g'illarimizni qanday o'sayotganini ko'raylik deymiz. Bir tarbiyalaylik deymiz. Biz ham bir yurtimizga bir foydamiz tegsin deymiz. O'zimizni ishlab, kechqurun ishdan qaytib, bir farzandlarimiz, ota-onalarimizni bag'riga bo'laylik deymiz. Sen ahmoq, nima deyapsan o'zing? O'zing tushunmaysan menimcha. Yo'q, seni birov urib-urib kallangi shu miyangni chayqatib, mana shu gapni aytasan deganmi? Shunaqa bir bemani bematras gaplarni gapiryapsan. Endi gapirsa gap ko'p bu to'lq yo'q deydi-ku. Mana shunaqa birovi chiqib 3000, 5600 degandi bir paytlar. U ham shu hukumatga ishlaydi. Birovi chiqib 5 kishiga bemalol 2,5 million yetadi deydi. Hozir 5 kishiga o'zi 5 million ham yetmaydi. Bunaqa narx-navoga bir qalta uning 250 ming 5 litrli yog'ing 100 mingdan oshib ketgan. Stroy material boshqa narsani nima qilmasang ham bu bo'ladi gapirmasa ham. Keyin biz yorayotgan pullarni biz birovni kistasini kovlamagin. Biz yorayotgan pullarga bolalarimizni o'qitib, shu kelajakda bir odam bo'lsin, kerakli odam bo'lsin deb oilamizga sarflayapmiz. Ertangi kunga fundament yasayapmiz biz. O'zimizga agar mana shu migrantlar hammasi qaytib borsa, agar bilasanmi nima bo'lib ketadi ahvol? Yaxshiamki mana shu Moskvaga kelib, Rossiyaga kelib, chet ellarga yuribdi. Eng asosiy masala yana dunyoda hozir men bilishim bo'yicha 5 million 6 million O'zbekiston fuqarolari mana shu muhojir bo'lib, migrant bo'lib yuribdi. Ana shu 5 ni ko'paytiringlar, har biri misol 4 kishi 5 kishidan bo'qayapti. 5 ni 5 ga ko'paytirsa qanday ishda bo'ladi? 5 millionni 5 kishiga ko'paytirsa 25 million aholini 25 million, 20 million deylik ha. O'zbekiston aholi chet el sarmoyasi mana shu musofir migrant aytganday migrant bo'lib ishlash hisobidan boqyapti, uy qilyapti, uylanyapti, короче. Sizlar mana shu Qodirovga o'xshagan ba'zi bir siyosatchi, shu deputatlar. Sizlar xalqni vatanga qarshi qayrayapsizlarmi? Davlatga qarshi yoki prezident siyosatiga qarshimisizlar? Prezident Mirziyoyevni o'zi tan oldi. Biz dedi, sharoit qilib bermaganimiz tufayli bizni fuqarolar dedi, mana chet ellarda sarson bo'lib yuribdi deb prezident tan olyapti.
bu nima qadir prezident siyosatiga qarshi chiqibdi bular. Prezidentga, davlatga, xalqqa xiyonat qilyapti bular. Yo'q, gapim to'g'rimi? Faqat bo'lmag'ur gaplarni gapirasizlar. Bo'lmag'ur qayerdan olasa buni shu birovi chiqib aytayotganda shu miyanga shu ursa miyang chayqalib ketsa deydi-ku o'sha. Hozir qayerda qaramagin, mana shu oddiy bir muhojir o'qimagan bir migrant bor-ku. 100 barobar aqli sandan yaxshi ishlar ekan, 100 barobar. Oddiy bir bloger, mana shu blogerlik qilib turibdi mana aka. O'shani farosati, aqli, o'ylashi, hisob-kitob qilishi 100 marotaba sanga o'xshaganlardan yaxshi ishlar ekan, bor-ku. Shunaqa tuppo'ylar tepada o'tiribdi mana shu bizga chiqarayotgan bizni yashash sharoitimizni hal qiladigan mana bunaqa qaror qonunlari biz mana shunaqalarga ishonib qo'yibmizmi? Unda nima bo'ladi O'zbekiston kelajagi buyuk deymiz. A botqoqqa botib batar abdala bo'lib ketadi-ku. Sizlarga gap befoyda bo'ru, короче. Shu gapirding nima? Tepsa tebranmas bo'ru, shunaqa bo'lib qolgansizlar, короче. Ko'rasan, hali har bir gapingni, har bir qilayotganingga javob berasan hammang. Xudo tepada ko'rib turibdi. Endi banda hech narsa qilolmasa ham sizlarni o'z birodarini qiynagan. Qaysi ma'noda qiynagan emas. Farqi yo'q. O'z mu'min musulmon birodarlarini qiynagan har bitta odam degan hali qiyomat kuni javob beradi degan. Hali javob berasizlar mana shu uchun. Biz mana bu yerda qiynalib oilamizdan yillab uzoqqa yurganimiz uchun. Svetsiz, gazsiz, suvsiz mana bu yerga yurganimiz uchun. Hali ertaga qiyomat haq. O'shanda keyin bitta-bitta javob berasizlar. Hali bo'pti, sog' bo'linglar. Musofirlar, omad sizlarga, ishlaringa kam bo'lmaylar. Yana men o'zgina qo'shimcha qilmoqchi edim, mana shunaqa bir kaltafahm noto'g'ri o'ylaydigan deputatlarga. Mana shu chet elda ishlaydigan fuqarolar bor ekanki, sizlarni ana bu satildi tagiga 4 ta balonni qo'yib Matiz deb chiqaryapsizlar-ku, UzAuto Motors. Sifatsiz mashinalar qimmat bo'lsa ham, ana shuni kim olyapti? Mana shu chet elda ishlaydigan migrantlar olyapti, savdo bo'lyapti sizlarga. Qurilish mollarini kim sotib olyapti? Mana shu muhojir bo'lib, musofir bo'lib, migrant bo'lib pulni yuborib har biri shuni hisobidan uy quryapti, savdo bo'lyapti. Qimmat og' yung un go'shtlaringni kim olyapti? Ha shular mana shu yuborgan dollarlarga savdo bo'lyaptiki, yurtda oborot bo'lyaptida. Pul aylanyapti. Dvijene bo'lyapti deydi-ku, agar mana shular pul jo'natmasa, agar hamma uyiga bekor bo'lib O'zbekiston qaytib o'tirib olsa bir joyga, O'zbekiston hayot taq to'xtab qoladi. Mana shu nastroy material ketadi, ana u satillar ketadi, 4 ta balon yopishtirgan satillar bor, mashinalar. Chevrolet, UzAuto Motors. Na shular savdo bo'ladi. Umuman savdo to'xtab qoladi. Shuning uchun sizlar musofirlik qissasini kovlab vatanparvar demaylar. Shunaqasi ham bor-ku. Biz mana bu chetda yurgan bo'lsa ham, Xudoga shukr vatanparvarmiz. Mabodo agar davlatimiz baquvvat o'zi harbiy jihatdan, mabodo kuch yetmay qoladigan biron dushman xavf solayotgan bo'lsa, mana shu yer chet elda yurgan musofir sizlar aytganday migrantlar bor, hammamiz boramiz o'sha yerga o'z yurtimizni, vatanimizni himoya qilishga. Sizlar nima deb o'ylayapsizlar? To'g'rimi, musofirlar? Hammamiz boramiz podeshga kerak bo'lsa. Biz birovga berib qo'yadigan joyimiz, vatanparvarlik joyimiz yo'q. Hammamiz vatanparvarmiz, Xudoga shukr. Unaqa tentak-tekdan gaplarni gapirmaging, birov. Nima deputat? Vobshi o'zimni o'zim kechira olmayapman-da, xullas ko'raman. Mana bu gapni eshitganimdan beri vobshi borki, vobshi jinnilarim quzib ketyapti-da, vobshi jinni bo'lib qolyapman, bora hozir. Mana ey, man qara ey, o'sha deputatmisan, sen kimsan, oq soching. Sen mana Rossiyaga kelgin bular, migrant bo'lgin, unda ishlagin, registratsiyasiz pasportlaringni yo'qotgin, stroykalarda, 27-chi etajlarda, boshqa joylarda ishlagin, armatib tut. Maybetki kelgin bir bunday qiynalgin, azobda chilqin, migrantlarni tishini qayrab yuribdi, tushundingmi? Sanda qolardi. Tushundingmi, ey bilad? Sen kimsan o'zi bilad? Qayerdan san paydo bo'lding o'zi? Qichimagan joylarimizni qichitib, 27-chi etajlarda tushib ketganlarni maybetki kelgin, ko'rgin, ey, 19 yashar, 18 yashar, 22 yashar. Bir yilga nechta bilan migrant o'lib ketyapti. Pul topaman deb, non topaman deb. Agar o'sha yerda shunaqa sharoitlar bo'lganda borki, kemasidik. Nereden gapirding bu gap? Ey, onaginangda degani prosta so'z yo'q. Sani izish kerak. Shuni miyangni yorib, bu qilish kerak.